assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim psixiatr psixoterapevt psixomed yigirma to'rt klinikasi rahbari zibn ahmedovaman va bugun sizlar uchun juda yam ajoyib sirli mavzu siz stressdamisiz sizning stressda ekanligingizni sizni qoningizni ichidagi nima xabardor qiladi sizga xabar beradigan qoningizni ichidagi garmonni oti kartizol deyiladi kartizol bu stress garmoni qanaqa qilib sizda kartizol ko'pmi kammi bilish mumkin bilishimiz juda ham oddiy birinchi sababi ketdik birinchi sababi osilib qolgan qorin mana qorin osilib yotibdi. mana qorin ichida yog'lar shunaqa joylashganki oyoq kichkina qorin ki, osilib turgan katta ikkinchi sababi siz va menga tushunarli bo'lishi uchun hamda eslab qolish uchun biz youtubedan to'g'ridan to'g'ri qidiramiz ikkinchi sababi bizning bo'ynimizni orqasidagi paydo bo'lgan gorb xuddi anavi tuyalarni bo'ynida manabunday qilib yog' to'planib qolganga o'xshab mana shu joydagi buni панцер черепахи deydi ruschasiga ya'ni toshbaqani toshbaqani toshi deyiladi toshbaqani toshiga o'xshagan mana shu yerda yog'ning uyilib qolishi keling o'sha holatni biz hozir internetdan topib ko'ramiz горб на шее agar qorinda osilgan yog' bo'lsa bo'yinda do'mpayib turgan agar do'mpayib turgan bo'yinda yog' bo'lsa ikkinchi belgi kortizol sizda juda yam ko'p buni asosiy sababi siz stressda yashayapsiz mana mana har xil yog'larni ko'ryapmiz mana qizargan qo'lni qo'yib olgan do'mpayib qolgan kattalashib ketgan kichiklashib qolgan boyni qimillata olmaydigan mana man har xil yog'larni ko'r uchinchi uchinchi belgisi muskullarni osilib qolishi aytaylik qaterda ko'rgansizlar muskullar osilib qolganini qo'lni mana qilgan ayollarni yoki erkaklarni qo'lini manbundoq qilsangiz osilib turadi bu kortizol borligini uchinchi sababi yana bitta sababi to'rtinchi belgisi to'rtinchi belgisi bu inson tanasida striyalarni ya'ni terini terini bichilib ketgan deydimi terini bundoq qilib yirtilib yirtilib ketgan yo'llarni paydo bo'lishi hozir men sizga o'sha inson terisidagi aytaylik yirtilib yirtilib qolgan striya yo'llarini internetdan to'g'ridan to'g'ri qidiramiz va sizga mana deb namoyon qilib beramiz mana striyalar Striyalar har xilini ko'rdinglar mana bu har joyda bo'lishi mumkin hatto ko'krakda hatto qo'llarda hatto nima belda qorinda har xil joylarida oyoqlarda mana qareylar qanaqa xunuklari bor mana erkaklarda yigitlarda nima deydi берemeнный homilador ayollarda hamman hattoki mana qo'lini ko'targan joylarida ham bo'lishi mumkin bu kortizolni borligini to'rtinchi belgisi sanaymiz birinchi belgisi osilgan qorin ikkinchi belgisi bu mana bu yerda yog'ni do'mpayib qolishi uchinchi belgisi muskullarni osilishi man qo'lni mundoq qilsa o'sha yerdagi muskullar osilib turishi to'rtinchi belgisi striyalar beshinchi belgisi terida aknelarni bo'lishi akne nima zebinsos opa deganlarga mana shu internetdan tez shundoq mana ko'ringlar deb ko'rsatib beramiz akne mana akne nima degani akne shu terida ha doriga ketib qolabmiz akne akne bizni terimizda mana bu ugriga o'xshagan mundoq e, siqsa ichidan qora oq ok narsalar undan tashqari e, yiring sifat narsalarni terida ko'p ko'p paydo bo'laverishi og'izni manbetlari bu betlari uvilib ichilib e, helit holatiga kelishi mana bular hammasi akne deyiladi mana teridagi akne yana bittasini internetdan topolmayman Topa topomayman aniq topomayman sizlar <laughs> hayron bo'layotgandirsizlar e, zemiz opa internetdan keyingi belgisini topa topolman deb teridan hid chiqishi ter chiqishi teridan hid chiqishi ter chiqishi bu keyingi sababi demak kortizol tanada borligini belgilarini aytib berdik hammasini mundoq qilib yig'ishtirib olsangiz hidi bor yiringi bor terisi osilayotgan qayerlardir kesilib qolgan terilari kesilib qolgan mana bu yerda yana mana yoq ko'tarib yurgan qorni osilib yotgan hidini hidlasang xunuk hidli odam ekan sizda yo'q sizda yo'q sizda bo'lishi mumkin emas stress bormi sizda mana shu narsalar yo'q bo'lsin yo'q bo'lishi uchun birinchi yo'li e, borib massaj qildirgandan foyda yo'q duxi adikalonlar sepgandan foyda yo'q kosmetologga borib uni kovlatib ogizib tashlab lazer pazr qilgandan foyda yo'q birinchi yo'li mutaxassis bilan ishlash stressni miyadan olib tashlash kortizolni pasaytirish uchun dori ukol olishdan foyda yo'q stress ketadi sizni tanangiz o'z holiga keladi stress ketadi sizdagi anavi internetdan topib bo'lmaydigan hidlar ketadi qo'lingizni mana bundoq qilganda osilib yotgan joylari ham joyiga kelishi mumkin agar siz stressdan qutulsangiz bo'lmasa o'sha hidli qorni osilgan qo'lini muskullari osilib qolgan terida striyalar bor ig' beyg'ida a yiringli aknelar bor odamni ikkinchi qadami qandli diabet albatta bo'ynigizda osilib turgan ikkinchi bo'yin hech kimga yoqmasa kerak kortizolni yana bitta belgisi ikkinchi подбороток ikkinchi iyak deydimi nima deydi ikkinchi bo'yin deydimi ao'shani paydo bo'lishi keling o'sha narsani hozir topib ko'rib olamiz второй подбородок mana ikkinchi подбородок mana ko'ryapsizlarmi mana demak e, o'sha kоrtizoli bor odamni mana bo'ynida mana bunaqa подбородок e, bu qarilik belgisi bo'lishi mumkin agar to'qqizta belgini hammasi birga kelsa men bilib turibsizla semizlik bilan birga keladi bu sizni organizmingizda kortizol garmonini ko'pligidan dalolat beradi mana mana ikkinchi подбородок mana mana massaj qilishadimi haligi borib mundoq qilib tortira foydasi yo'q sizning organizmingizda kattazo bor va yurak qon aylanishi buzilishi hamda qon bosimini ko'tarilishiga o'tib ketadi buni man xohlamas edim shuning uchun murojaat qilinglar to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti raqamiga va albatta siz bilan sizni stresslaringizni yo'qotish uchun